ايه سلا رمش تيلا تشالا مول كرو اب ده تيك توك كرا ديو ايول انا خمس او خمس بو سي تشيك تشو كام سمو تيك توك كرا ديو ايول انا ها شو لك عقل ايه كان سيني مخبوط بس سي اوز اون اي خارج امس سي فارشتا مسا بس خار بيت ايشيمزدا نما نويل يا بس ادملار نما ديد نما ديب اول اولس اولميد دورسن نما بوت ادملار بيتا سيز مو اوش ادملار بيتا سي مام سيز ما من كيم مانكي گپمز كيم بولاد Bu şu adamlar hani bir hikaye keladi yu. Ota bola otni minib ketyapsa gapirishgan ekan. Bittasi tushib olsa bo'lmaydimi deb. Keyin ot qiynalib ketdi, o'g'lim sen tushib ol, yetalab ol deganda bolasi sal kichikroq ekan, yetalab kelsa bu qana ahmoq ota bu. Go'day bolasiga otni yetalatib qo'yibdi deb. Keyin o'g'lim sen alishsan charchading deb o'g'lini chiqarib o'zi yetalab kelsa qana beadab bola ekan bu, dadasini yetalab o'zi minmayapti deb. Keyin o'g'lim sanam tushgun, ot qiynaldi endi ikkovimiz ketamiz. Bittasi mimosi o'lamikin deb gapirgan o'sha odam bo'ladi. O'sha ahmoqlar o'shalar bo'ladi. Gapchilarda achigan ovqatga o'xshatadi. Achigan ovqat libo joyda sasiydi, servantda ham sasiydi, haladinni ham sasiydi, axlatda ham sasiydi. Shuning uchun bunaqangi achigan ovqatga o'xshagan odamlarning gapini bir pul bir chaqaga olmaydi. Gapchi ular funksiyasi shu. Ishi shu unaqa sasish kerak ular. Ular sasmasa kasal bo'ladi. Chunki ichida marazi bor ularda. Ichi to'la g'inida ularda, rus tilida g'inida deyil, yiring degani.